Xullas, mana bu man tushgan xona. Bu yoqda bizani gidimiz Nigina opa bilan birga tushdim man. Bu yoqda Nigina opani joylari, bu yoqda mani joyim. И вот bizani mana bu ochsa, Tailandda biza turgan, Tailand debman, Indoneziyani. Biza turgan anaqani bosh orqa tomoni ko'rinar ekan. Bu yerda endi hovlilar unaqa manzarali joy emas. Ну, хотя bir kunga bo'ladi. Biz ertaga kechki payt yana boshqa yoqqa ketamiz. Boshqa shaharga. Rosayam charchadik. Uzoq, uzoq, почти 3 kun yo'l, полный 3 kun yo'l yurib keldik. Endi mazza qilib uxlashga bizada imkon bor. Hamma hozir xonasiga joylashdi. Bizani hammamiz nechinchi etajdamiz? Beshinchi. 5 etajga chiqib joylashdik. Вроде нормально, hech nima yomon emas. Boya Tailand deb gapirishganiga, Tailanddagi voqealarni eslashganiga Tailandda bordim. Biza Indoneziyada и hozir qaysi shahar edi? Biz Bojonegoro shahridamiz. Bojonegoroga keldik. Menga juda ham yoqdi. Hamma narsa.